Diqqat, xonanda Ruxshona kutilmagan sirni oshkor qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangilardan bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Taniqli o'zbek xonandasi va aktrisa Ruxshona ilk bor oilasidagi sirni oshkor qildi. Uning aytishicha, aynan shu holat ota-onasining ajrashishiga sabab bo'lgan. Xonanda tug'ilganidan so'ng ota-onasiga avvaldan birinchi xotini va 3 nafar farzandi borligini aytgan. Bu holat yashirib kelingan, chunki birinchi rafiqasi og'ir xastalikka chalingan edi. Ruxshonaning onasi insoniylik va bag'rikenglik ko'rsatib, ushbu bolalarni tarbiyalashga rozi bo'lgan. Biroq Allohning irodasi bilan birinchi xotin sog'ayib ketgan. Kutilmagan bu o'zgarish oiladagi vaziyatni yanada murakkablashtirib, oqibatda ajralishga olib kelgan. Bugungi kunda Ruxshona otasining birinchi nikohidan 2 nafar akasi va 1 nafar opa-singlisi borligini aytadi. Shunga qaramasdan oilaviy munosabatlar iliq va yaqin saqlanib qolgan. Do'stlar, video haqida o'z fikringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang.